onga qonim to'kilgan mani bga akam o'lib ketyaptilar ota onam taom bo'lgan mana shunday odam o'lib ketyapti a buyega qaraydigan bormi borib urgan akam o'lyapti mana o'ldi ketdi hamma korrupsiya korrupsiya deydi korrupsiya kerak bo'lsa kelinglar mana samarqandga hammasi tergovchisiga ellik marta telefon qilsam ko'tarmaydi puldorga hayot bor ekan bepulga hayot yo'q prezident bo haqiqat bormi bizlarga haqiqat yo'qmi hayloq tumaniga qaraydigan odam yo'q bir kelib holini xabar olib keting u alaykum hurmatli prezident bu mani bu murojaatim samarqandga haqiqat yo'q qolmagan samarqandga haqiqat akam avariya qilib olamdan o'tdilar na tergovi tergovchisi telefonimni vapshe ko'tarmayapti tergov ishini uji tugatib bo'lgan bular buega mani akam o'lib dunyodan vafot etdilar hech kim qaramaydi ham aqla yo'q qarashki. haqiqat bormi prezident bu haqiqat bo'lsa ayting samarqandda toza kuchaygan korrupsiya korrupsiya kerak bo'lsa samarqandga keling prezident bo' mana bizlarni ishimizni hech kim ko'rmayapti tergovchisi umuman telefonimni ko'tarmayapti samarqand viloyati tayloq tumaniga turg'un degan tergovchi bor ekan 50 marta telefon qildim telefonimni ko'tarmayapti tergov ishini tugatgan lekin tergovga biza qatnashmayamiz kecha borsam qarorni chiqargan uji, samsung avtomashinasini olib chiqib ketgan uji, uje stoyanка bizarni turibdi hali. Bega aka o'lib ketyaptilar ota onam taom bo'lgan hali bir kishi kelib avol so'ramapti bizlardan prezident bu haqiqat bormi bizlarga haqiqat yo'qmi bu nima ahvol faqat mansabdor puldor yashaydiyu kambag'al o'lib ketsa hech kim so'ramaydimi mana shunda odam o'lib ketyapti haqiqat bormi bizlarga bu tashkilotni proverka qilaytgan, kon. qaraytgan odamlar bormi tayloq tumaniga qaraytgan odam yo'q tayloqqa partaliga ham yozdim hech kim qaramayapti tayloq shahariga pa partaliga ham yozdim hech kim qaramayapti bizlarga o'zi haqiqat bormi prezident bo'lib bir kelib holini xabar olib keting bu yoqda. nima bo'layotibdi bizlarga? odam o'lib ketyapti ishni işte delani yopgan ekan bular ota onam bo'lganicha bo'lgan haqiqat yo'q bega bizlarga Ma tayloq tumani vash umuman haqiqat yo'q odam o'lib ketyapti уже bular delani yo'p taylagan уже bir kelib ko'rib keting tergovga biz umuman qatnashmayapmiz. tergov faqat bir taraflama bo'lgan tergov ular tomonga bo'lgan tergov qachon tugadi nima bo'ldi bizlarni chaqirgani yo'q tergov уже tugagan ekan biza borsak tergovchisi vaоshe telefonimni ko'tarmadi samsungni ko'chani o'rtasiga taylab ketgan samsung avtomashinasini mana madaniyat tayloq tumani madaniyat ko'chasiga taylab ketgan yo'lni ustiga akam borib yomg'irga uryaptilar Samsung'a. samsungni shunday qanday ishni tugatgan shunday taylab ketgan samsungni bir kishi unga qaragan odam yo'q gailar qayega qaragan boshqasi qayega qaragan o'n minut moshinam ishiga tursa agar moshinamni o'xtarib topolmayman styanka qiladi gai qayega qaragan a buyerga qaraydigan bormi borib urgan akam o'lyapti mana o'ldi ketdi samsung ishini tugatgandan keyin birinchi palasani ustiga mumkinmi o'sha samsungchaga turgani odam o'lib ketyapti bega qarovsiz taylab ketgan qarovsiz hech kim yo'q oldiga знak bor samsungni polniy videosi bor manga samsungni ko'tiga отрajaтелi bo'ladi yo bo'lmasa znak qo'yadi samsungni qarovsiz ko'chaga taylab ketgan na поворотник bor na освещение bor buyog'i yomg'ir yog'yapti ko'rmasdan ketib urib o'lib ketyapti odamzod lekin bularga qarayotgan yo'q haqiqat bormi o'zi yo'qmi samarqandga hamma korrupsiya korrupsiya deydi korrupsiya kerak bo'lsa kelinglar mana samarqandga hammasi tergovchisi ham mana в telefonimni ko'tarmadi haqiqat bordir hammasiga prezident bu um murojaatimizni ko'ring bir bir kelib o'rganib keting samarqandni kelib ko'ring qani haqiqat bormi samarqandga nima bo'lyapti odam o'lib ketyapti abega ota onam nima bo'ldi mani ular chiqib kayf kayfsaozni qilib yursa balalar nima bo'ldi u insonni odam o'lib ketar ekanu bular delani yopay ekan tergovchisi tergovga umuman yo'qman. qanaqa dela yopiladi tergovchisiga 50 marta telefon qilsam ko'tarmaydi turg'un degani bor ekan puldorga hayot bor ekan bepulga hayot yo'q bir kishi kelib holimizdan xabar olmaydi akam o'lgandan keyin uch oydan beri ota onam bolnitsaga bittasi kelib holimna xabar olgani yo'q o'zim bilan o'zim bo'lib yotibman haqiqat o'zi yo'q ekan bua o'ylamaydimi ega odam o'lgan uni ota onasi nima bo'ldi bollari nima bo'ldi hakay bu puldor o'ylamasin tergovchisi o'ylash kerakmi shuni assalomu alaykum prezident bu men o'zim afg'onga xizmat qilib kelganman afg'onga qonim to'kilgan mani kelib mana shuyerga o'zimm kelgandan keyin key, mana shuyerga farzandim navut bo'ldi bironta tergovchisi ham birontasi ham biron marta xabar olib yo tergovga chaqirgan yo'q mahkamlagan tergovni bir samarqandni kelib ko'ring korrupsiyasini korrupsiya rivojlanib ketgan bua juda avjiga chiqqan korrupsiya mana samsungni qo'ygan yo'lni birinchi palasasiga qo'ygan agar man mashinamni birinchi palasaga qo'ysam o'sha kuni gai soatga kelib olib ketadi uni moshinani shtarof chiqarib beradi man shtarofini to'lab kelishim kerak pensioner odam o'zi olti yuz ming so'm pensiya olaman pensiyamni olama, sh strafiga beraman nima bularni to'lamaydi mana bir oy bo'lgan qari samsungni chiqarib kelganiga ke, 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 ke. samsung ishlabyotibdi bular davlatni odamlarida bular yo bular puldor bular